ham, qanchalik unutishni istasang ham ba'zan odam ichidagi gapni boshqa biror bir kimsaga ayta olmaydi. Kulib yuradi, ammo ichida boshqa hayot yashaydi. Hammasini ichingga yutasan. Go'yoki hech narsa bo'lmagandek. Lekin yuragingda bir ism borki, u hech qachon ketmaydi. Qanchalik unutmoqchi bo'lsang ham, qanchalik unutishni istasang ham uni unuta olmaysan. U har o'ylaganingda, har eslaganingda, har sukutingda qaytib kelaveradi. Ba'zi insonlar bilan birga bo'la olmaysan. Lekin ularsiz ham yashay olmaysan ekan. Men sensiz shunday holga tushyapman. Yoki birgina ilojim qoldi xolos. Hayotingdan jimgina kech. Qalaysan? Chidasa bo'ladi. Yana dard, yana g'am-g'ussami? Bu safar kimga? Ne derdi? Sevgi dardida do'stim, sevgi dardi. Qizim yo'q degan eding-ku. Qiz haqida deysan. Seni qizing yo'q bo'lgandan keyin yo birortasini topib oldingmi? Men Umidjon emasman. Men kimsanman? Nima? Kimsan?